Bu hayotda inson bilib bilmay xato qiladi, adashadi. Ularga imkon berish, to'g'ri yo'lga solish ham odamiylik namunasidir. So'nggi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan insonparvarlik siyosati natijasida qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh fuqarolarga yana bir imkon berilmoqda. Ammo bu imkoniyatni suiiste'mol qilib, yana huquqbuzarlikka yo'l qo'yadiganlar ham afsuski uchrab turibdi. Qashqadaryo viloyatida bo'lib o'tgan sayyor sud majlisida mahkumlarning ba'zilariga ijobiy xulq uchun qo'llanilgan jazo turi yengillashtirilgan bo'lsa, ayrimlari aksincha yana qaytadan panjara ortiga qaytarildi. Ham ish kelganishini tushirgan chiqdi. Sizga mumkin bo'lsa, kechqurun 9:00 chiqish? Yo'q. Mumkin masala? Nima uchun chiqib ketdingiz? Bu mahkumga sodir etgan jinoyati uchun bir qator cheklovlar bilan 2 yil 6 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangandi. Probatsiya bo'limi nazoratdagi mahkumni kuzatuviga olib doimiy xabar oldi. Biroq mahkumga tungi vaqtda ko'chaga chiqish taqiqlangan bo'lsa-da, bu cheklovni u bir necha bor buzib keldi. Mahallaga ishlaydigan kotib borgan edi. O'shani mahallaga paxta uchun chaqirdi, ishtaylab qo'ydi, chintaylagan chiqdi mahalla. Soat nechi edi o'sha? Soat 12 atrofida. Sen nima bo'ldi? Qaytib ketdi. Qaytib kelishimiz zanjir bo'ldi. Kim biladi? Shu mahallada o'sha. Mahkum cheklovlarni buzarkan janjalga ham aralashdi. Oxir oqibat mahkumning jazosini almashtirish yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Koson tumani sudiga taqdimnoma kiritildi. Taqdimnoma yuzasidan mahkum xususida prokuror ham o'z xulosasini bildirdi. Yengillik sifatida davlat ishonch bildirib, uni sodiq sudlov ishonch bildirib, unga ozodlik cheklash jazosi tayinlangan edi. Lekin Jumaniyoz Murod hozirgi kunga qadar o'sha shartlarni 3 marta qasddan buzib kelgan. Muhokamadan qaytgan sudya hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 539, 541, 542 moddalariga amal qilib sud ajratildi. Koson tuman ishchilar guruhi boshlig'i ta'minnomasi qanoatlantirildi. Mahkum Jumaniyoz Murod Jumaniyoz o'g'liga jinoyat ishlari bo'yicha muborak tuman sudining 2021 yil 16 aprelda hukm bilan tayinlanib, o'talmasdan qolgan 2 yil 1 oy 3 kun ozodlikni cheklash jazosi shu muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Jazo qattiq tartibli kanallarda o'tadi. Yaqinlari oldida jazo o'tayotgan mahkum endilikda jazoni og'irroq shaklda o'taydigan bo'ldi. Bundan tashqari jinoyat ishlari bo'yicha Koson tumani sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida probatsiya nazoratida turgan 6 nafar mahkum jazoni ijro etish jarayonida belgilangan tartib qoidalarga amal qilganligi hamda tuzalish yo'liga qaytganligi munosabati bilan muddatidan avval shartli ozod qilindi.